Dostlar, Nexia 1'ni ko'ringlarchi, 2005 oq rangnisidan. Layklar bilan qo'llab turasizlar. Kraska qanday ekan endi bunda? Toza ekan. Kraska toza, tekshirib ko'rishaversin. Narxi? Narxini ham 60 million so'm dedi buni. 60 savdosi bordi. Tagilari. Narxini qancha so'raymiz aka buni? 33. 33 savdosi bor. Qanchani ko'rdi bu? Bitmagan narxi bo'ldimi? Narxi 30 ga bermadi. 30 ga bermadi. Qancha bir qism qo'shib, naqd bo'lsa puli? Ketadimi? Ketadi. Savdo. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sardorbek o'z YouTube kanalida ajoyib rolik bo'lmoqda. 5 yanvar 2022 yil sanasi bilan Chiroqchi mashina bozoridamiz, haftaning chorshanba kuni. Bu qismda do'stlar, Nexia 1 narxlari 2-chi qismni ko'rib turibsiz. Kecha Nexia 1 narxlari 1-chi qism chiqqan edi. Like, kommentariya bilan poddashi qilgan hammaga rahmat. Nexia 1 ishqi bozori juda ham ko'p do'stlar. Like'lar bilan qo'llab turinglar. Biz esa boshladik ajoyib rolik. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonlashdi. Miroxstor 800 rubldan sotyapmiz. Saminlar semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi, Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zim oldimdan bor, Turkiyada oldimdan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib chiroyli qilib sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Vijdonlik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Do'stlar, Nexia 1 ni ko'ringlarchi, 2005 oq rangnisidan. Layklar bilan qo'llab turasizlar, ajoyib rolik bo'lmoqda. Balon qismlarini ko'rishingiz mumkin. Ma'lumotlari 2005, soni strambler ekan, gidravlika bor, gaz kondisioner. Metani bor muhimi do'stlar. Metanni ko'rib turibsiz. Apshipkalarga e'tibor qilinglar, oynalar knopkada. Zdena holatlar 189 000 km tablosi ko'rsatmoqda. Marhamat do'stlar, ko'ringlarchi. Orqa yon tomondan ko'rinishni ko'rishingiz mumkin. Metani bor. Tak qismlarini ko'rishinglar mumkin. Kraska qanday ekan endi bunda? Toza ekan. Kraska toza, tekshirib ko'rishaversin. Narxi? Narxini ham 60 million so'm dedi buni. 60 savdosi bordi endi. Ha. Kelishtirib beriladi. Qancha ketmagan ularni? Bilmayman. Bilmaysiz. Nomerini olib qoldim, mana berib ketdi chunki. Nomerini bering endi. 91lik. 91lik. 460. 460. 1317. 1317. 60 deyapti. Mayli aka, charchamang. Bozorni bersin. Qullar, marhamat. Nomerlarni oldik. Savdolashasizlar Nexia 1 ishqi bozori. Hozir egasi bir joyga ketgan, nomerini oldik faqat. Marhamat, telefonlashinglar. Hurmatli obunachilar, ko'ringlarchi, Nexia 1 ni sariq rangnisidan kira qilaman, taksi qilaman deganlar uchun, so'raganlar uchun birgalikda ko'rib o'tamiz. Hop, soni strambler, ekonomichni motor, ko'rib turibsiz, gidravlika gaz kondisioner ekan, ha? Metani bor. Metan nechtalik aka? 80 talik metani bor. Rasxodlar bormi aka, motor xaridlarda? Yo'q, yo'q. Xarajatlar yo'q. Motor moyish odatlar? Yo'q. Yo'q, xarajatlar yo'q. Hop. Nomer uyushmada turibdi, litsenziya ham bormi aka endi? Nechta yo'li litsenziya aka? Endi mana 12-yiga keladi yana. Davom ettirsa bo'ladi. Xo'p, uzaytirsa bo'ladi. 441 ming xolos, tablolar bilmadim. Bo'ldi, bo'ldi. Metani bor. Taglari. Moshinada endi detallarda qanday o'zgarishlar bor joyi bormi? O'darlar moshinani. Yo'q. Almashib kraska qilinganda. Uni polni sariq bo'lgan, undan oldin deyman-da endi. Almashib. Ustasi bilan ko'rishaversin xullas. Qayerdagi moshinaga? Kitob. Kitob moshinasi. Qancha so'raymiz aka narxini? Narxi 38 million. 8 savdosi bor. Qanchani ko'rdi bu? Bitmagan narxi bo'ldimi? Yo'q, hali endi. Yo'q, hali endi so'rashyapti. Telefon raqam bering aka, qiziqqanlar ko'rishadi endi. 88lik. 88lik.
797. 797. 0661. 0661. Bazar biz ne ki serçemeyi sağ bulas. Helal arkadaşlar. Şimdi okçu mahlum bazarda bana arzon, en neyse bunu arzonu biz de kambul abi. Alakada çıkıp sağ dolaşıyla. Devam edemez dostlar. 2008 ok rengindeki Nexia 1 bilen. Kuruşunuz mümkün. Çırakçıdan Nexia 1 ışkı bozarı. Çıkarın ki edip sonra gelirler. Kup edi. Hop, çırakçı mahnımız oradan. Nexia 1. Hop. 2008 son strambulör. Hidravlika borakan. 5 kansender fakat gene. Metanı bor. Metan eşitlik eken akıla bunda? 80 talik. 80 talik metanı bor. Расходлар қандай? Мотор ходовой. Юға расходлар бо. Ой, люкс ойналар кнопка. Дина халатлары 209 000 таблоси көрсәтмоқта. Хоф. Kraskalar qanday ekan mashinani? Kraskalar aka. Balq bo'lgan o'tiribdi. Kraska bo'l verdi. Hayda shuda bor, seriyozni udar almashib, unaqalar yo'q, strashni udarlar. Narxini qancha so'rayapmiz akalar? 47 savdosi bor deyilmoqda. Qanchani ko'rdi bu akalar? Berilmagan narx bo'ldi menda. Sotilmagan narxi. 40 bermadiz ha. Qo'shsa ustiga naqd bo'lsa bir qism ketadimi? Variant ajdanaga kelishamizmi? Naqdiga. Dokumenti generalni. Generalni berasiz. Mashina qayerdagi ekan endi? Mashina qayerdagi? Chiroqchi yalni o'zini mashinasi. Telefon raqam bering aka. 97 97lik 260 61 51. Bozorni bersin aka, charchamang. Akalar, marhamat. Nomerlarni oldik, savdo qilasizlar. Ajoyib. Nexia 1, marhamat. Ko'ringlar-chi do'stlar, Nexia 1 1998 hamyonbobidan so'raganlar uchun. Marhamat, yili eskiroq, lekin hamyonbob. Birgalikda ko'rib o'tamiz, like-lar bilan qo'llab turishni unutmang. Kanalimizda kim mehmon bo'lib bizni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsa, do'stlar, obuna bo'lib, ekranning o'ng tomonida qizil podpisasi tugmasi bor, shuni bosib, obuna bo'lib qo'ysangiz, biz chiqarib bo'layotgan yangi roliklarni ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Motori buni ko'ringlar, sonus strambler ekan, luks gidravlika kondisioneri bor. Yoqilg'i nima aka, benzinmi aka bunda? Metan. Metan bor. Oynalar knopkada ekan. Sizning holatlari 600 000 km probeg ko'rsatmoqda. Ichki saloni o'rta holat, sasta yana. Hamyon bor. Nexia 1ni shunaqa eskiroqdan so'rayganlar uchun marhamat, ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Balonlar yangi ekan. Bunda kraska qanday aka? Kraska barqda birodiki. Xo'p. Seriyozni udar, almashib, suyaklari butun. Narxini qancha so'raymiz aka buni? 35 000. 35 savdosi bor. Qanchani ko'rdi aka bu? Berilmagan narxi bu. 30 ga berilmadi. Qo'shsa, naqdiga bir kishim qo'shsa. Ketadi ya? Mashina qayerdagi aka? Mashina Chiyal. Chiyalni mashinasi. Telefon raqam qoldiring aka bunga. Nomeri? Yo'q. Xo'p. Egasi, egasi keladi menda aka buni. Ko'ringlar, realni mana, eng arzoni egasi, lekin kutamiz agar ololsak nomerni ekranda yozib qo'yamiz. Ololmasak chiqmaydi. Davom etaveramiz. Navbatdagisi. Marhamat, ko'ringlar-chi do'stlar, 1996-yilda ishlab chiqarilgan qizil rangdagi hamyonbob bundan xullas Nexia 1ni dehqon nima uchun haqiqiy birgalikda ko'rib o'tamiz. Balonlari holatlari motorni ochasizmi aka? 280 Xo'p. Son strambuler motorda gidravlika 5 kondisioner ekan aka bu. Ha. 5 kondisioner, metani bor. Meta nechtalik ekan? 3 talik. 3 talik metani bor. Rasxodlar qanday ekan? Motor hadovoylik ishlar bormi? Motor bo'lgan. Moy yish odatlari yo'q bo'lmasa. Yaqinda motor chiqqan. Yaqinda motorni remont qildingiz. 10 kunlik bo'lgan.
Hoş. İçler. Kurşiler mümkün. Salon kısmı. Biz orta sasteyene de. Aslan kağıt mı atalım? Kağıt da mı? Yok açmadı. Treskası sıkıyorlar da kim hoşlan indi? Kapatı da. Kapatı da treskası var. Detal uzdan beni şimdi. Strasne udarları bunu. Süreklileri bütün. Tekşirip ustası bile görüşürsün. Tam onları hoş koyulttum hani görüşürsün. Narxini qancha so'raymiz akala buni? 33. 33 savdosi bor. Qanchani ko'rdi bu? Bitmagan narxi bo'ldimi? Marada 30 ga bermadik. 30 ga bermadik. Qancha bir kishim qo'shib naqd bo'lsa puli? Ketadimi? Ketadi. Savdolashasizlar? Ha, ketadi. Variantga ajdanaga qilib beramizmi? Yo, naqdga ham faqat. Naqdga qilsak yaxshi bo'ladi. Ajdanaga kutib ham tura olasizmi? Yetmaganini? Bir kishim yetmasa? Ajdan. Bir yil. Xo'p, bo'ladi. Ketishamiz. Mashina qayerdagi ekan aka? Mashinaniki. Hammasini mashinasi. Telefon raqamimiz aka. 99'lık 99 462 462 2109 2109 Pazar bezindeki çerçemey sağ olas. Bu maşinin satıldı bu. Kaysı biri? Bu Nexia 1. 1. Yeni ne çiğe bunu? 97. 97. Kaçıya gitti ki bu? 35'e sattı. 35'e sattı ki. Hop kraskasız kayırlardaydı bunu. Ponlu kraska bugün. Ponlu sepili. Bugün de. Bugün de. Detal uzdu da kullas ha. Satıldı. Barakasını bilsin bunu. Savdo o'zbersan aka, charchamang. Rahmat, buni sotilibdi, narxi sotiladi, ko'ringlar. Xo'p, buni sizlar yana davom etamiz. 2005 Nexia 1 qora buferligidan ko'rib davom etamiz. Like bilan qo'llab turibsizlar, hammaga rahmat. Balon nimalar holatini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ma'lumotlar 2005 son strambler motorda luks ekan bu, gidravlika konditsioneri bor. Metani ham bor ekan, marhamat, ko'rishingiz mumkin. Metan yaqinda qo'yildi, xo'p bo'ladi. Xo'p, 4 ta yangi balonlar qo'yilibdi, 3 kun bo'libdi balon qo'yilgan ekan. Motor hadavatli rasxodlari qanday? Motor ochiqsiz. Motor ochiqsiz, zo'r. Obshepkalari ko'rasizlar. Bulamsizlar. Xo'p, sizning holatlari 165 000 km ko'rsatmoqda. Marhamat do'stlar, Nexia 1 ning tiniq sasteynasiga qiziqqanlar bo'lsa ko'ringlar. Salon qismi yaxshi turibdi. Shunday tiniq turibdi, bilinib turibdi o'zi. Marhamat, metan. Xo'p. Zapaskasi yo'q, ko'rsatib. Kraska qanday aka? Kraska top-toza. Kraska toza. Tekshirib ustasi bilan ko'rishursin bexosalar. Mashina qayerdan kelgan endi? Shahrisabzning mashinasi. Narxini qanday so'rayapmiz? 6000. 6000 savdosi bor. Qanchani ko'rdi bu? Bitmagan narx. 5600 ni ko'rdi. 5600 ga bermadingiz. Xo'p, bir kishim qolsa naqdiga ketadi, xudo xolasa. Variant ajdani? Yo'q. Naqdiga. Dokument generalni. O'zi hujjat yo'qanlik. Hozir naqdlashlar. Xo'p, bo'ladi. Muammosiz. Telefon raqamingiz 91lik 91 633 633 25 32. Bu nechta? Bozorni bezmang, charchamang. Akalar, marhamat. Nomerlarni oldik, savdolarni qiling. 2005 Nexia 1 oq ranglisidan davom etamiz obunachilar. Chiroqchi mashina bozorida, bozor avjida. Xo'p, 2005. Balonlarning holatlarini ko'ringlarchi. 2005 son strambler motorda gidravlika bor ekan, bez konditsioner faqatgina. Yoqilg'i benzinmi akalar? Benzinda mashina. Sotilib ketgan bo'lishi mumkin, o'zi xaridorlar tekshirib, ko'rishmoqda aylantirib mashinani. Biz ham ko'rib o'tamiz qo'ldan kelgancha. Xo'p, o'yinlar knopkada sizning holatlari 211 000 km probeg ko'rsatmoqda. 211 000 km probeg ko'rsatmoqda. Marhamat, yon tomondan ko'rinishi sabr yozuvlari bilan birgalikda qo'shib beriladi, ana sabr yozuvi ham. Ey obunachilar, ko'ringlarchi. Qaysi qismlari?
Benzin de yok olası. Benzinli Nexia bir sonra gelirler için. Kraska kandı yani ki? 15% kraska aslı. 15% kraska. Ama seriyoz mutarlı yok. Süreklilere bütün. Tekşirip görüşü uğradı. Moşna kıydı ki kendi? Çakır sabızlı moşnası. Hani soruyor musun narkını bunu? 47 sağlı olsun var. Hangisini kurdu bu? Bitmeden narkı. 40 milyonu verilmedi. 40 verilmedi. Kuşsa, nakit olsa kitabı. Variant ajdaniye? Yok, nakitge. Zeki midge muammosuz? Yok, muammosuz. Telefon rakamı zeki? 90. 318. 99.76. 99.76. Bozoruz versin eke çerçemeyin. Merhamet, göreyler. Ekran, nömer.